haydalsız bo'ladi. Mana buni i bitta plyusi teleshgan ham bo'ladi. A, yukkan. Yukarı chiqgan ham bo'ladi. Bemalol yuk olib ketsiz bo'laveradi. Buni ham yukarı chiqgan ham bo'ladi. Veloskuter. A, velosipedga o'xshar ekan-a. Aha. Zaryad tugab qolgan paytda bemalol pedaldan foydalanib. A, pedalni, pedalda ham bosib ketsa bo'ladi. I, bunda yana bitta xususiyati xohlasa bitta odam ham haydasa bo'laveradi. Aa, bo'ldi, bo'ldi. Bu yerda o'zini bagajligi bor. Yuk solib bitta odam haydasa bo'laveradi. Bemalol zaryad tugab qolgan paytda benzin qo'yib harakatlanishi mumkin. Ha, benzabak bu. Benzin qo'yadi, xizmat generatorda harakatlanib ketaveradi. Xohlasa zaryadkada. Bunisiga ham, bunisiga ham bor. Rastoda 100 kilometrga 3,5 litr yedi. Benziniga 3,5. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. O'rtoqlar, barchaga assalomu alaykum. Armada Motors'ga yetib kelganmiz. Bu yerda elektronli skuterlar bilan shug'ullanishadi. Har xildan bor, Viber katta, Luboydan. Qanaqasi kerak? Xo'p, ko'proq yuradigan, baquvati har xildan bor, 2 kishilik, 3 kishilik, undan tashqari elektronli muravaylar, benzinga yuradigan ham bor ekan. Xo'p, 2 tonna yuk olar ekan muravaylarimiz. Qiziqqanlarga pastda nomerlar bor, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, eng qizig'i dastavka xizmatlari ham bor ekan o'rtoqlar. Manzilni bitta tushuntirib o'taman. Sergeli mashina bozorining ro'parasida. Xo'p, bu yoqda Ahmad Jo'ja. Yon boshida mana Armada o'rtoqlar, kelaverasizlar shu yerga. Xo'p, o'rtoqlar, bu ma'lumotlarni sotuv menejeri Bekzod aka beradi. Bekzod aka, assalomu alaykum. Ham bitta mikrofon taqib olsangiz. Bekzod aka, charchamayapsizmi? Ahmad aka. Bu qaysidan boshlaymiz? Ko'rsatib. Hozircha bu shu uchala skuterlarimiz narxi 900 dollardan. Xo'p, mana uchalasi bir xil, to'g'rimi? Uchalasi bir xilda. Ha. Faqat rangida farq bor. Rangida farqi bor ekan. I bundan tashqari yana 2 xil rangimiz ham bor. Bundan tashqari qiziqqanlar bo'lsa, bularda motori 1,5 kilovat, bitta zaryadkada 70-80 km yuraveradi. 70-80 km yuraveradi. 900 dan dedikmi narxini? 900 dollardan 70-80 km yuraveradi. Xo'p, garantiyalari qanaqa aka buni? Garantiyalari aka, akkumulyatorga bir oy garantiya beramiz. I 1 yil servis xizmati ham o'zining ichiga oladi. Servis xizmati o'zining ichiga oladi. Shunaqa. Xo'p, 900 dollardan o'rtoqlar. Modelimiz. Bundan tashqari hammasidan bor ekan, adashmasam, bundan kichikrog'i, bundan ham kichigi, bundan kichikroqligi, yuk ko'taradiganlari hammasidan bor ekan. Xo'p, navbatdagisi. Bularimiz hozircha eng ko'p sotiladigan modelimiz shu Redline skuteri. Buni motori 2 kilovat, eng kuchli motor shunda jihozlangan. Kilovatlik. Ha. Bitta zaryadkada 60 km yurib beradi. Tezligi 70. 70 gacha tezligi. Tezligi 70. Bunimiz narxicha aka? Buni narxi 820 dollardan. 820 dollardan. Bunimizdan soni cheklanmagan, menimcha muammosi bo'lsa kerak. Yo'q, soni cheklanmagan, hali boshqa ranglar ham keladi. Boshqa ranglarni ham iloji bor. Bunun bagaj ichasi ham bor ekan-a. Bular asosan o'sha dastavkaga olinadigan skuterlarimiz. Dastavkaga. Bularda motori 1,5 kilovat. 1,5 kilovat aka. Bitta zaryad tezligi 60 aka. 60. Bitta zaryadkada u ham shunaqa 80 km yurib beradi. 80 km yurib beradi. Bunga az prava so'ralmaydi-a, tushunmaydi. Yo'q, prava shart emas. 2025 yil 1 yanvarga ko'rib chiqishga qoldirildi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Aka. Mototsikllarga A kerakmi, to'g'rimi? Bunga kerak emas kategoriya. Bes prava o'rtoqlar, soqqani qilsalaring bo'ladi. Narxini ham aytib o'tib ketaylik, bitta chiroyli. Narxi 720 dollar. 720 dollar. Shunaqa. O'rtoqlar, mana dastavka xizmatiga, undan tashqari o'zlaringning ishlaringa ham bo'lar ekan 720 dollar. Ha, kichikroqlari ham bor ekan-a? Ha, bu kichkinalarimiz mana ishga borib kelishga yoki shu ko'chada aylanishga kerak bo'lsa, shu modellarni magazinga chiqib kelishga ham mumkin bunga. Buni bagajniki o'zini sidengas tagida bo'ladi. Bitta zaryadkada 60 km yurib beradi aka. Ha, 60 km yuradi. Mana sidenas ko'tariladi, bagajniki bor ostida.
5 kilometr yürüyiverdi. Bunumuz neç kilovatlık dedik? Bunisi 500 watt. 500 wattlık. Aha. 500 watt. Narxı? Narxı 420 dollar. 420 dollar. Şah. Bular qiziqqanlar, aloqaga chiqamiz. Hozir bu qatorimiz hammasi bir xil adashmasam. Ha. Bu to'rtalasidan tashqari. Ha, to'rtalasi boshqacha degan mana. Bundan ham mashinaroqlari, ya'ni kuchliroqlari, mana bular bor. 133 modeli. Bulardan ham bitta zaryadkada bemalol 70 km yurib beradi aka. 70 km-gacha yuradi ham bitta zaryadkada. Qanchada to'ladi aka bitta zaryadkasi? Bitta zaryadkasi 6 soat 7 soatda to'ladi. 6-7 soatda to'ladi, ha? Kechga qo'yib qo'yishsa, shu 6 ertalab olib haydab ketaveradi. To'g'ri. Bunimiz nech pul dedik? Bularimiz narxi 620 dollar. 620 dollardan. Yaskin aka. Bo'ladi. Bu yerda undan ham kichkina skuterlarimiz bor. Xo'p, o'rtoqlar, skuterlar serob. Qiziqqanlarga Luboy modelidan qilib berishadi. 950 dollar aka. Bunga kiraman, nomer nomer varsizmi? Bu modelimiz qanaqa aka? Ana bularda ham har xil ranglari bor. Motori ham 500 wattligi bor, 350 wattligi bor. Ha, 500ligi, 350ligi ham bor. Agar xolasa undan ham ko'proq yurib beradigan qilib beramiz. 5 ta akkumulyatorda. O'zini akkumulyatori 4 tali bo'ladi aka. Ha, yonbosh qo'shsa bo'ladi aka. Qo'shsa bo'ladi bitta dabaqni. Hozirroq narxi narxiga qo'shiladi. Ha, narxiga 30 dollar qo'shiladi. O'zi akkumulyatori bittasi 40 dollar. Biz 10% ya'ni skidka qilib 30 dollar qo'shib beramiz. Shunda bunimiz narxi nech pul bo'ldi? Bunimiz narxi 300 dollar. 300 dollar. 2 kishi ham bemalol oladimi bu? Ha. Yoki 1 kishi bemalol 150 kilo yuk oladi. O'zimdan tashqari kichkina yosh bolani bemalol olib ketsa bo'ladi. 150 kilo yuk bo'lsa bo'ldi. Ha. Xo'p, zaryadkasi nech kilometrga yetadi dedik buni? Zaryadi 45 kilometrga yetadi. 45 kilometr yurib beradi. Aha. Tushunarli. Tezligi 60, tezligi 40. 40 kilometr. Hammasi bir xil ekan bu qatorchi. 350 dan 500 wattgacha dedikmi? Ha. Ha, bu yoqda ham bunaqalar ham bor ekan, to'g'ri. To'g'ri. Basmetda ish bo'l. Bırak Hindistan modelmi bu? Aha, Hindistan Erosikl modeli yapıyoruz bunu. Bu bitta zaryadkada 60 km yürü beradi. Tezligi 60 km yürüyordu. Aha, tezligi 40 km saat. Saatiga 40 km geçe hareketlenir. Ha. Bir bemalol 350 kilo yük bilen haydasıyla bol olarak. 350 kilo oladı yük bemalol. Dolar var bir şey yiyken lakin tamlik. Salon. Görünüşü. Aldı tamamları. Ama bir yerdeyim. Bunlar ise sapı işe joyları var. Bu bagaj çaysa? Bu bagaj var mı bakayım? Bagaj. Bu yerde o şey mayda çüde zaryadnik. Çünkü o şeyden narsalar duradı. O zaman ihtiyat kısımları, külüçlerin sapı işe olur. Bunun nasıl narkı ne çıkıyor? Bunun nasıl narkı 1000 dolar. 1000 dolar. Dolar 1000'e. Bu modelimiz var. Bu nasıl kanaka? Neç kilo aladı bu? Bunları benim olan bu yem 350 kilo olan haydalsız oladı. Yani bunu iyi bitti plusu teleşken mi oladı? Aaa yükken. Yük artışken mi? Benim olan yük alıp geçsiz bol oladı. Bu ne şimdi ya? Zor akın akın. Bunu 950 dolar. Böyle bakarken montaradı mı? Ha. Ham pasajerni ham yuqori chiqayman bu yerga. Kichik tomoni zo'r ekan. Shunaqa 350 kilo yuk olsangiz bo'laveradi. Bitta zaryadi bilan qancha yuradi? Bitta zaryadkasi bilan 60 km yuradi. Tezligi nechagacha biri? Tezligi 50. 50 km. Ketib o'tib kelaveradi. 2 kunga, 2-3 kunga bemalol foydalanasiz bularga. Shunaqa. Özümüz 220 dolar da. Hı? 220 de 3 ara ayda zaryatlı olur. 7 saat kalırdı. 7 saat de. Geç bunu koyup koyarsınız. Ertelep bir tayyar olup kalırdı. Künü bilen işte bitiriz. Geçke koyup koyarız. Ertelep yani basıp et öresin. O bu nöbet takısı. Buna kanca dedik? 950 dolar. 950 dolar. Bunuz Velo Scooter.
Velosipedga o'xshar ekan-a. Aha. Zaryad tugab qolgan paytda bemalol pedaldan foydalanib. Ha, pedalni, pedalda ham bosib ketsa bo'ladi, oldin. Mopedmi shunaqa bo'lgan-ku, to'g'rimi? Ha. Shunaqa ekan. Ammo akkumulyatorimi aka? Ha, o'shani akkumulyator. Akkumulyator. Bemalol yechib, uyda zaryadlab qaytib olib chiqsa bo'laveradi. Qarangiz, bu ko'rsatyapmiz-ku, zapchas kerak bo'lsa muammosi yo'q. Zapchasda muammosi yo'q. O'zimiz do'konda hamma zapchaslar bor. Do'konda bor hammasi. Dollar zapchaslardan umuman muammo yo'q. O velosipedimiz nech pul dedik? 450 dollar. 450 dollar o'rtalar. 450 ga velosiped. Teziga 45 km soat va bitta zaryadga da 50 km yursa bo'ladi. Zo'r 50 km bo'lsa. Zo'r yurarakmi? Ha, bu yerda undan boshqa skuterimiz bor. Ha, men bu bizni qo'shnida bor shundan. O'g'limini biradi. O'g'ilchasi, adashmasam 6-7 sinf. Nech pul bunimiz? Bu skuterimiz 730 dollar. 730. Xususiyatlarini ham bitta aytib o'tib. Hop, bitta zaryadkada 45 km yuradi. Tezligi 30. 45 km yurib beradi. Tezligi 30. Motori 650 vat. Ha, 650 vatlik. I bunda yana bitta xususiyati, xohlasa bitta odam ham haydasa bo'laveradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu yerda o'zini bagajligi bor. Yuk solib bitta odam haydasa bo'laveradi. O oldinga surilar ekan. Bo'lmasa 2 kishi ham haydab ketsa bo'lar ekan, to'g'rimi? Nech kilo ko'taradi bu? Bunisi bemalol 200 kilo oladi. 200 kilo oladi, ikkita odamni olar ekan. Ha. Zo'r ekanlar. Ammo qizil qancha bo'ladi? Yana ko'zga qarab. Qizi 150 dollar. O'q qimmatligi. O'sha bu ham shunaqa. Bunisi 850 dollar. Bunisi ham xuddi ko'rsatilgan qizil skuterda kichkinaroq varianti. Bunda ham shunaqa teleshka qilib, orqasiga 250 kilo yuk bilan harakatlansa bo'laveradi. Bunimizni nech pul dedik narxini? 850 dollar. 850 dollar. O'shinda qancha bo'ladi? 10 zaryadkasi. Bitta zaryadkasi 45 km harakatlanadi, tezligi 35. 35 km soat. 35 km yuradi tezligi. Bo'ladi. Mana bunaqa tomi yopiqligini 4 g'ildirakli sekina bunisi. Ha, bunisi Golf Car modelimiz. Hali Golflarda yuradiki, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Bunda ham bemalol orqasiga bagajligi bor, orqasiga yuk solib harakatlansa bo'laveradi. Bunimiz nech pul aka? Bularimiz 900 dollar. 900 dollar. Bo'ladi. Bunda ham zapchasi muammosi yo'q, ha? Zapchasi muammosi yo'q. Garantiyasi bor, ha, masalan. Garantiyalarimiz bor. Garantiyalari bor. Balondan tortib, xullas gaz ruchkasigacha bor. Balonlari ham topiladi, ha? Balonlar topiladi, o'rtoqlar. Muammosi yo'q ekan. Endi bir xillar o'ylash mumkin, balon topilmaydimi, boshqa zapchaslari qanaqa bo'ladi? Yo, xudo xolasa shu do'konimizga kelsa zapchasdan muammosi yo'q. Shunaqa, bar temir bar bu joyi buziladigan bo'ladi-da, bir yilda va qanchadir vaqtda. Shunaqa. Bunimiz nech pul aka yoki boyagidanmi? Bular boyagidan, o'sha boya ko'k rangli modelimizda. Ko'k rangli model. Har xil rangdan qilib olib kelib qo'yganmiz. Nech pul degandik? Bularimiz 1000 dollar. 1000 dollardan, ha? Bo'ladi, to'g'rimi? Mana bunaqa takoy bilsinadirchalari ham bor ekan o'zini. Xo'p, o'rtoqlar, murabbiylar qatori. Xo'p, bularimiz 1.5 tonnali murabbiy. Bitta zaryadkada. Ha. Bitta zaryadkada bemalol 70 km yurib beradi. 70 km yurib beradi. Tezligi qancha? Tezligi 50. 50 km soat yurib beradi. O'rtoqlar, 50 km-gacha. Qanaqa afzalliklari bor buni? Buni afzalliklari aka, hozircha yangilangan uslubda chiqqan, u profillari 6-tadan. Avvalgi 6 ta. Avvalgilari 2 ta bo'lardi, yuk olishda ko'p muammolar bo'lardi. Ha, shunday. O'shanisini bartaraf qilish maqsadida 6 ta profil qo'yildi va silindrlar ham qo'shildi. Shtobi 4 ta silindr. Oldin 2 ta bo'lgan bu ham. Oldin 2 ta bo'lgan. Oldin 2 talik bo'lganini. Bordini ko'tarishgan paytda yana ham osonroq bo'lish uchun 4 ta qilindi. Demak, baquvvatroq bu. Baquvvatroq. Tushunarli. Motori 1500 vat. Ha, 1500 vat. Aha. Yana buni resorlari usilenni qilingan, resorlik ham resor ham amortizator. Yana ham yumshoqroq bo'ladi. Bu pruzinkasi o'sha harakatlanayotgan paytda
qattiqligi bilinmasligi uchun i yukka shikast etmasligi uchun. Shunaqa. I yana 4 ta amortizator. Bularga ham 2 ta qo'shildi. Avval 2 ta amortizator bo'lardi, hozir 4 ta. Ha, 2 ta bo'lgan, hozir 4 ta. Bo'ladi. Bunimiz narxi necha bo'lar ekan? Bularimiz narxi $1450. $1450. 65 amperli akkumulyatori bilan. Keyin aka, bunga dastlabki xizmati bormi mahsulotlarimizga? Dastlabki xizmati Toshkent viloyati bo'ylab bepul. Toshkent shahar viloyati bo'yicha bepul yetkazib beramiz, ha? Qolgan viloyatlarda ham pitakkachami, boshqami qilib bersa? Boshqa viloyatlarga o'sha pitakkacha yetkazib beramiz. Dastlabkasi bor pitakkacha. Bepul. Bepul o'rtoqlar. Xo'p, 1.5 tonnalik dedik, 2 tonnalik ham bor dedik, ha? Ha, 2 tonnalik bo'ladimiz ham bor mana. To'g'ri, mana serozni yuk olishga ham bor ekan. Tonnadagi. Bu muravayimiz ancha baquvvat kelgan. Sababi motori 2200 vatt. Ha, 2200 vattlik. Ha. Sala resurlik. Miyasi ham minus 20 gradusdan plus 90 gradusgacha bemalol chidaveradi. Chidaveradi, ha? Muammo chiqarmaydi. Muammo chiqarmaydi. Buni ham zapchasti muammosi ham yo'q. Yo'q, zapchasi muammo emas. I buni akkumulyatori 75 amperlik, bitta zaryadkada 80-90 km yurib beradi. Teziga 50. Masalan, 80-90 deyapsiz-ku, nimaga endi 80 emas, 90 emas deydilar? Qisqa yo'l, uzun yo'lga shunga farq qiladi, to'g'rimi? Yo'lning har xilligiga qarab 10 km farq qiladi. 80-90 yurib beradi, o'rtoqlar. Tezligini qancha dedik? 50. 50 kilometrgacha. I 1.5 tonnalikdan yana bitta farqi, bularda borti uzunroq chiqqan. Ha, borti uzunroq. Borti 2 kilometrga, 2 metrga 1.40 santimetr. 2 ga 1.40. 2 tonna yuk oladi, o'rtoqlar. 2 ga 1.40. Qancha dedik narxini? Bular narxi $1650. $1650. Garantiyasi bor, zapchasida muammosi. Garantiyalari bor. I zapchasdan muammo bo'lmaydi. Muammosi yo'q. Shu aytganimizdek, Toshkent viloyat i Toshkent shahar bo'ylab dastavkamiz bepul. Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga dastavka bepul. Viloyatliklarchi, masalan, Jizzax, Vodiy bo'ladi, Voqa bo'ladi. Ularga o'sha vodiyda o'zini yo'lmasa vohani o'zini pitaklariga olib borib beramiz. Pitakgacha bepul olib beramiz. Bepul olib beramiz. Xo'p. Xo'p. Narga tomonda bir usulni qilingani ham bor dedik-ku, shu o'shani ham bitta ko'rsatib o'tib ketay ekan. Xo'p, o'rtoqlar mana. Buni benzinga yuradi dedik, adashmasam. Ham benzinlik, ham zaryadkalik. Yuziga 3.5 dedik-mi? 3-3.5 litr atrofida rasxod qiladi, ha, yuziga. Shunaqa. Shunaqa. Zaryadkada? Zaryadkada 70-80 km yurib beradi. 80 km yurib beradi. Endi klientlarda talabi bo'yicha bemalol o'zimiz ustanovka qilib beramiz. Ha, masalan, shuni boshqasiga ham qo'yib bersa bo'laveradi. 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 Muammosi yo'q. Bo'ladi. Xo'p, aloqaga chiqasizlar, shunaqa kimga kerak bo'lsa, shunaqa texnikalar, skuterlar, muravaylar qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Aka, sizga ham rahmat ma'lumot uchun. Charchamang, sog' bo'ling.